assalomu alaykum kanalimiz obunachilari oh, agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga yuzni xitoysha yoshartiruvchi niqob haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz demak asal kraxmal va tuzdan tayyorlangan xitoycha go'zallik niqobi terini oziqlantiradi dog'larni sezilarli darajada kamaytiradi demak uning tarkibi bir choy qoshiq asal bir osh qoshiq kraxmal va bir osh qoshiq tuz hisoblanadi endi uni tayyorlanishi haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz demak asal va kraxmalni bir xil oq rangga qadar aralashtiring va uni ustiga bir choy qoshiq tuz qo'shing va niqob tayyor agar teringiz o'ta sezgir yoki juda quruq bo'lsa niqobga bir choy qoshiq sut qo'shishingiz mumkin endi qo'llash usuli haqida ma'lumot berib o'tamiz uni o'sha tayyorlangan niqobingizni masalan piyolada tayyorlagan bo'lsangiz o'sha piyolada tugaguncha ya'ni o'shani yuzingizga surtishingiz kerak qatlam qatlam yana surtishingiz kerak do'stlar demak niqob yuzda o'n daqiqa ushlab turiladi va keyin iliq suvda yuvib tashlanadi va yuzingiz yosh chaqaloqni yuziday bo'lib qoladi shunday qilib do'stlar xitoycha yoshartiruvchi niqob haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'lig'ini asrang salomat bo'ling do'stlar